Barchaga assalomu alaykum, do'stlar. Artikram kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videolarga mana shu mashina o'yin bo'ladi. Mana shu o'yinni men обзор qilib o'taman. Так, bu o'yin qanday yuklashni sizlarga o'rgatib qo'yaman. Короче, unda boshladim. Короче, bu o'yin menga juda ham qadrli bo'lib qoldi. Eng yaxshi ko'rgan o'yinim bo'lib qoldi. Короче, qanday aytishni bilmayapman-u. Ну, короче, так, buning yuklashni hozir sizlarga o'rgataman. Birinchi navbatda bizga kerak bo'ladi Telegramga kirib olasiz. Так, Telegramga kirib oldik, keyin yozasizlar. Telefoyda, o'zi foyda deb chiqadi. Telefoyda. Keyin, так, bu yerda hamma nimalari bor. Ishqilib bu yoqqa kirib, mana shu narsalarni bosasizlar. Bu yuklab olgandan keyin telefoninglarga o'rnatib, bemalol o'ynasanglar bo'ladi. Xuddi mana shunday. Shu bilan hammaga video yoqqan bo'lsa, xayrlasak ham bo'ladi. Ну, xayr.